dunyo koronavirus changalida qolgan. Jahonda undan o'lganlar soni bugun 43 mingdan oshdi. U 190 dan ko'p davlat va hududlarga tarqagan. Falajlangan iqtisodning inqirozi kutilmoqda. Xo'sh, bu pandemiya ilm-fandagi qanday nuqsonlarni fosh qildi? Meni fikrimcha bu yerda jahon ilm fanida ikkita asosiy kamchilik ko'zga tashlandi. Bulardan birinchisi, demak, ma'lum bir sohalarga oid fundamental tadqiqotlarning, demak, chuqur tarzda, rejali tarzda olib borilmaganligi bo'lsa, ikkinchisi xuddi mana shu fundamental tadqiqotlar asosida ishlab chiqiladigan amaliy tadqiqotlarning oxiriga yetkazilmagani. Bularni biroz izohlab o'tishga harakat qilaman. Demak, biz bilamiz, bu pandemiya koronaviruslar bilan bog'liq ilk holat emas. 2002-yilda Xitoyning o'zida Guangdong provinsiyasi atrofida kelib chiqqan, demak, SARS koronavirusi bilan bog'liq epidemiya ro'y bergan. O'shanda 8 mingdan ortiq odam kasallangan edi, o'lim foizi 10%ga yaqinlashib qolgan. Ikkinchi holat esa MERS koronavirusi bilan bog'liq epidemiya, bu 2012-yilda, demak, yaqin sharqda, Saudiya Arabistonidan kelib chiqqan va o'sha paytda o'sha atrofdagi arab davlatlariga tarqalgan epidemiya bo'lgan. Xuddi shunga qaramasdan olimlar, demak, koronaviruslarga jiddiy e'tibor bermagan deb aytsak bo'laveradi. Sababi koronaviruslarda fundamental tadqiqotlari chuqur olib borilmagan, ular nihoyatda yuzaki o'rganilgan. Bundan tashqari, ikkinchi, demak, kamchilik koronaviruslarga vaksina ishlab chiqarish ishlari nihoyatda sust ketgan. Vaholanki, insoniyat ikkita koronavirus bilan bog'liq epidemiyani boshdan o'tkazgan bo'lsa-da, koronaviruslarga oid birorta vaksina hozirgi kungacha yaratilmagan. SARS bilan bog'liq vaksinalarda ham, MERS bilan bog'liq vaksinalarda ham bir xil holatni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni vaksina ishlab chiqarish jarayoni boshlangan, uni ustida izlanishlar olib borish boshlangan. O'sha paytda esa epidemiya tugashi munosabati bilan vaksina yaratish ishlari ham o'z-o'zidan to'xtab qolgan. Mana shu ikki jihat hozirgi paytda, hozirgi pandemiya holatida ilm-fan oldidagi eng katta kamchiliklarni, demak, ko'rsatib beryapti. Bu shunday xulosa berish kerakki, har qanday holatda ham fanda u, demak, insoniyatga zarar keltirish, keltirmasligidan qat'iy nazar, fundamental tadqiqotlar doimiy ravishda olib borilishi, insoniyatga xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan kasalliklar, bu bakterial bo'ladimi, virusli kasalliklar bo'ladimi, ular oldindan ilmiy asosda baholanib borilishi kerak bo'ladi. Baxtiyor, nega dunyo bu qadar yomon tayyorlangandi bu pandemiyaga? Ilmiy tadqiqot jihatidan ham, siyosiy jihatdan ham O'zbekistonning tayyorgarligi qanday edi deb o'ylaysiz? Meni fikrimcha, bu yerda bir nechta omillar ushbu pandemiyaga yomon tayyorgarlik ko'rishga sabab bo'ldi. Birinchi omil sifatida dunyo so'nggi 60-70 yil oralig'ida bunday katta masshtabli pandemiyaga guvoh bo'lmagan edi. Xuddi mana shu omil dunyoni, ya'ni dunyo hamjamiyatini ushbu koronavirus pandemiyasini oldindan to'g'ri ilmiy baholay olmasligiga sabab bo'ldi. Ikkinchi katta omil bu yerda bundan oldingi koronavirus bilan bog'liq epidemiyalarning juda ham kichik, demak, lokal hududlar bilan bog'liq bo'lganligidir. Ya'ni SARS koronavirusida ham, MERS koronavirusida ham epidemiyalar bittasi Xitoy hududida va ikkinchisi, demak, yaqin sharq hududida juda ham cheklangan davlatlar hududida tarqaldi. Ikkalasida ham kasallanganlar soni 10 mingdan ortgani yo'q. Xuddi mana shu omil sabab dunyo o'yladi, meni fikrimcha, ushbu koronavirus ham epidemiya Xitoy hududida tarqaladi, uni atrofdagi bir nechta davlatlarga boradi va shu bilan barham topadi deb o'ylandi. Vaholanki, hozir ko'rib turibmiz, demak, 800 mingga yaqinlashib qoldi. Deyarli dunyodagi barcha davlatlar hududiga tarqalib bo'ldi. Hozirgi kunda bu yangi koronavirus yana bir omil sifatida shuni ko'rsatishimiz mumkinki, davlatlarning siyosiy boshqaruv rejimi ham ushbu pandemiyaga to'g'ri, demak, tayyorgarlik ko'rmasligiga sabab bo'ldi. Jumladan, masalan, Xitoy ham o'z vaqtida ushbu koronavirusni
xavf ekanligini seza olmadi. Buni demak o'sha Uxandagi oftalmolog vrachning o'z vaqtida bu SARS koronavirusiga o'xshash koronavirus bu katta bir epidemiya yuzaga keltirishi mumkinligi to'g'risida hukumatni ogohlantirishga qilgan harakatiga nisbatan hukumatning bildirgan reaksiyasida ko'rishimiz mumkin. Yoki juda ham ko'p davlatlarda, jumladan masalan AQShda ham ko'rishimiz mumkin. Demak, byurokratiya bilan bog'liq yoki aynan O'zbekiston hududida ham ko'rishimiz mumkin. Jumladan men o'zim Xitoyda bo'lib turib yanvar oydayoq internetda, ijtimoiy tarmoqlarda, bundan tashqari Amerika ovoziga ozodlikka bergan intervyuimda ham eslab o'tganman. O'zbekiston imkon qadar tezroq chegaralarni yopishi, bu masalaga jiddiyroq e'tibor berishi kerak. Aynan virus kirib borishini kutmasligi kerak degan bir takliflarni berganman. Lekin masalan ko'rib turibmiz, 15-chi martgacha O'zbekiston to'g'ri bunga tayyorgarlik ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin 15 martda demak O'zbekistonda birinchi virus aniqlangandan keyin hukumat haqiqatda bu xavfga juda ham jiddiy e'tibor berdi va o'shandan keyin demak chegaralar yopildi va masalan aholiga karantin ishlari bilan bog'liq bir tushuntirish ishlari berish boshlandi. Aslida bu ishni fevralning boshidan qilish kerak edi. Xuddi mana shu bir nechta omillar dunyoni demak vaziyatni to'g'ri baholay olmasligiga yoki bo'lmasam juda ham kech baholashiga sabab bo'ldi deb o'ylayman. Olimlar qanday xulosa chiqarishi mumkin hozirgi vaziyatdan? Bir ilmiy tahlilda o'qidim, hayvonlardagi viruslarning faqat 1% o'rganilgan ekan. Yana nimalarni tubdan o'rganish kerak bo'ladi? Post pandemiyadan so'nggi dunyo hozirgi dunyodan keskin farq qilishiga mening ishonchim komil. Sababi bir nechta bizda shakllanib qolgan stereotiplarni ushbu pandemiya parchalab tashladi desam adashmagan bo'laman. Lekin olimlarning fikri ushbu pandemiyadan keyin butkul o'zgarib ketadi degan bir tushuncham yo'q meni. Sababi ushbu pandemiya xavfidan olimlar ilgaridan, demak, butun dunyoni ogohlantirib kelishgan. Bir narsani bu yerda hisobga olishimiz kerak, ilm-fanning rivojlanishi bir jamiyatdan bir alohida holatda yuz bermaydi. Qachonki ilm-fanga yetarlicha mablag' ajratilganda, unga yetarlicha demak imkoniyat, shart-sharoit yaratilgandagina u yerda bir fundamental yoki amaliy ilmiy tadqiqotlarni olib borish mumkin bo'ladi. Olimlar SARS yoki MERS koronavirusdan keyin koronaviruslarga oid viruslar oilasi to'g'risida yetarlicha tadqiqotlar olib borishgan, vaholanki bu tadqiqotlar asosan taksonomik, ularning demak genetik jihatdan o'rganilishiga qaratilgan bo'lsa ham, demak 2008 yildan keyin dunyoda SARS bilan bog'liq, demak SARS demak taqaburun ko'rshapalaklarda uchraydigan viruslar bilan bog'liq epidemiyalar xavfi har doim ham mavjud ekanligi to'g'risida mujda berib turilgan. Lekin mana shu mujdaga o'sha vaqtda demak hukumatlarning, siyosiy demak rejimlarning yetarlicha demak baho bermaganligi, e'tibor bermaganligi olimlarni o'sha paytda naqadar haq bo'lganligini ko'rsatmoqda. Endi aynan olimlarda qanday xulosalar kelib chiqish mumkinligini demak ko'radigan bo'lsak, bu yerda demak fundamental tadqiqotlarni oxiriga yetkazish kerakligi, u bilan bog'liq masalan vaksina ishlariga oid demak tadqiqotlarni oxiriga yetkazish kerakligini ko'rsatib beradi. Mana shular eng asosiy xulosalar bo'ladi. Lekin shuni unutmaslik kerakki, men yana bu narsani qayta va qayta doim takrorlayman. Ilm-fan bu qimmat soha. Olim yoki biror bir institutning o'zi biror bir sohaga oid tadqiqotlarni davlat yordamisiz yoki bir donor tashkilotlarining moddiy yordamisiz o'zi mustaqil tarzda amalga oshira olmaydi. Qachonki davlatlar ushbu tashkilotlarda, demak, ilmiy hamjamiyatlarni to'g'ri moliyalay olsa, ularda fundamental tadqiqotlarda o'z vaqtida yetarlicha mablag' ajrata olsagina ushbu ishlar demak muntazam, tizimli tarzda amalga oshadi. Agar bunday bo'lmas ekan, biz doimo mana bunday pandemiyalar xavfi ostida yashayveramiz. Agar viruslar shu kabi kam o'rganilgan bo'lsa, bundan-da xavfliroq, bundan-da tez tarqaladigan viruslar pandemiyasini kutish mumkinmi? Haqiqatan ham ilmiy jamiyat viruslarga oid ma'lumotlarga yoki bu to'g'risidagi tadqiqotlarning ostonasida turibdi desak bo'ladi.
Sababi viruslar xalqaro viruslar taksonomiyasi qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, hozirgi kunda 5500 dan ortiq virus turlari o'rganilgan. Vaholanki, turli tadqiqotlarda viruslarning soni millionga yaqin ekanligi aytiladi. Demak, biz hali viruslarga oid juda ham kam ma'lumotlarga egamiz, ayniqsa hayvon viruslariga oid. Sababi hayvon viruslari insoniyatga xavf solish ehtimolligi har doim yuqori bo'lgan. Masalan, hozirgi pandemiya ham bu narsani yana bir bor isbotlab turibdi. Ana endi jumladan koronaviruslar misoliga keladigan bo'lsak, bilamiz, koronaviruslar taqabrun ko'rshapalaklardan demak insoniyatga o'tadi. Odatda demak bularning 40 ta turi mavjud. Shulardan 7 tasi odamda kasallik qo'zg'atishi hozirgi paytgacha demak qayd etilgan. Taqabrun ko'rshapalaklarni 2019-yilgi taksonomik holati bo'yicha 104 turi aniqlangan bo'lsa, shularning aksariyati demak janubiy-g'arbiy Xitoy hududida yashaydi. Endi e'tibor bersak, bu yerda aholi juda ham zich, demak, ko'rshapalaklar va aholining kontakti, demak, kontaktda bo'lish ehtimolligi juda ham yuqori. Bundan tashqari, Xitoyning janubiy provinsiyalarida ko'rshapalaklarning ekzotik oziq-ovqat sifatida foydalanilishi ham ko'rshapalaklar bilan inson kontaktining yuqori ekanligini bildiradi. Ana endi bu yerda demak dunyo ikkita narsaga e'tibor berish kerak. Hayvon viruslariga oid tadqiqotlarni birinchidan kuchaytirishi, ayniqsa demak koronaviruslarga oid tadqiqotlarni, fundamental amaliy tadqiqotlarni kuchaytirishi va yovvoyi hayvonlar bilan munosabatda ularni kontaktga kirishda, ularning demak tabiiy yashash hududlarini o'zlashtirishda ehtiyot bo'lishi kerak ekanligini ko'rsatadi. Agar insoniyat viruslarga oid yoki aynan hayvon viruslariga oid tadqiqotlarni kuchaytirmas ekan, bu kabi pandemiyalar xavfi bizni hech qachon masalan ta'qib qilishdan to'xtamaydi. Shu bois meni fikrimcha post pandemiya davlatlarida demak ilmiy hamjamiyatlar albatta hayvon viruslariga, o'sha o'zi yashayotgan muhitdagi hayvon viruslariga o'rganishga, ularni tadqiq etishga, ularni demak oldini olishga, ular demak insoniyatga xavf solishi mumkin bo'lgan bir kasalliklarni oldini olishga bo'lgan chora-tadbirlarni ishlab chiqishga alohida e'tibor berishadi deb umid qilaman.